O Seynur, kartamdagi 8 million qani? Braset bilan sepochka qoldi. O 8 millionga braset bilan sepochka qolding bilasiz. Asabillashmay, hozir tushuntirib beraman. Ha, qani tushuntir, qanaqa tushuntirasan? Kecha men bu qizning profiliga kirsam, podpisatsiya bo'lgan ekansiz, rasmiga like bosib, kommentariyasiga "Oq joningdan" deb yozgan ekansiz. O'ylab qoldim. Bu qiz sizga nimasi yoqqan bo'lishi mumkin? Chunki sizda kim yo'q. Yaxshilab qarasam, qo'lda brasleti bilan bo'yni sepochkasi bor ekan-da. Ki bu bilan bir xil bo'lsin deb mana bosvara qoldim. Qana yaqibmi? Yo'q, qiz boshqa narsasi yo'q emas. Yo'q, o'sha bo'ynidagi sepochkasi bilan brasleti yo'q edi. U senga olib bermoqchi edim. Esimdan chiqib qoldi. Men sizni o'z aqlli xotinchangizman-a, o'zim ovora qoldim dadajonisi. Bo'pti, men ishlarim bor. Keyin gaplashamiz. Onayning bir Instagramda bitta like bor 8 million. Kredit olmasam bo'lmaydi. Zapal bo'ldim.